Yaqinda kelganlarini 153 dan sotib tugatdik. Ko'pchilik ovora bo'lib kelishdi, qoldimi, qolmadimi deb. To'g'risini aytaman, man o'zim ham hali bilmayman. Yangi kelganini 153 dan qo'yib yubora olamizmi yoki qo'yib yubora olmaymizmi. Shuning uchun подписка ni bosib qo'ying. Agar 153 dan bo'ladigan bo'lsa, albatta xabarini beraman. Profilga подписка ni bosib qo'ying. Plashlarimiz kelgan. Materiali mana buni materialga o'xshagan emas, oldingi materialdan emas. Material teksturasi вообще boshqacha. Bundan oldingi yil sotganmiz xuddi shu materialda. Bu fasonda hali kelmagan edi. Yonida разрез i bor ekan. Замок lari bor. Material qanaqa bilasizmi? Почти o'zidan ovoz chiqazmaydi. Ortiqcha ovoz chiqazmaydi. Mana брошка lari olinadi. Broshlarni olib kiysanglar bo'ladi. Расцветка lari juda ko'p. Mana расцветка si o'tgan yil birinchi bo'lib sotilib ketgan edi. Kamerada qanaqa ko'rinyapti bilmadimi? Fasoni ham chiroyli ekan. Yelkasida regularligi bor. Yelkasi втяжной qilingan. Anu подушка qo'yilganlardan bor. Yelkali qilib ko'rsatadigan fason. Juda chiroyli. Hozir ish vaqtimizda tugagan bo'lsa ham mijozlarimiz kelishyapti, ko'rishyapti, olishyapti. Chunki hayit yaqin. Ramazon hayitga qancha qoldi? Juda ozgina qoldi. Скидка larimiz Ramazon hayit kuni tugaydi. Buni ko'ring. Bu ham juda chiroyli. Narxini hali aniq narxini bilmayman, chunki yaqinda keldi. Video montaji tayyor bo'lguncha narxlari ham chiqadi. Shuning uchun kommentariyada plyus belgisini qoldirib ketsangiz, narxlari haqida ma'lumot yorib qo'yamiz. Qorasi ham lekin boshqacha. Bilasizmi, o'zi plashlarda, именно uzun narsalarda bitta не то tarafi uzun narsani tez g'ijim bo'lib qoladi. Bitta o'tirasiz mashinaga, tursangiz, уже orqasi g'ijim. Bu plashlar unaqa emas. Ko'ryapsiz, pressda kelgan, pressda kelgan bo'lsa ham g'ijim emas. Buni g'ijim bo'lishi juda juda qiyin bu materialda. Mana bunaqa materiallar bor, tez g'ijim bo'ladi. Именно shuni materiali g'ijim bo'lmaydigan materialda. Teksturasi juda zo'r. Har kunligiga ham, erta kiyib borishga ham zo'r narsa. Hoppa, bularni ham 153 dan sotib tugatib yubordik. Yangi keluvdi yaqinda. Buni bilmadim to'g'risi. Nechi pul sotamiz? Aytyapman, подписка bosib qo'ying profilimdagi. Agar 153 dan qo'yadigan bo'lsa, istoriyada aytamiz, 153 dan qo'yib yubordik deb. Yoki telefon qiling. Pastda profilimizga kirib ko'rsangiz, telefon nomerimiz bor. 7:24 ishlaydi. Kechasi 12 da ko'rayotgan bo'lsangiz, bemalol telefon qo'ying. Qora расцветка si, yoqasiga natural норка qo'yilgan. Полупальто. Sarpalaga olib qo'ysanglar yaxshi. Ranglaridan bor xuddi shu paltoni. Alcantara katta размер lar qolmagan edi. O'rta yoshlilarga, yosh kattalarga yaxshi narsa. Qudandalarga, onajonlarga, buvijonlarga, o'zingizga ham olsangiz bo'ladi yoqqan bo'lsa. Mana pitonlari natural, eko piton emas, натуральный piton. Yoqalaridagi норка lari ham natural. Alcantara состав lari ham toza narsadan qilingan. Kimga kerak bo'lsa, xudo xolasa do'konimizga keldi, размер lari kam, soni kam. Hayitgacha ozgina vaqt qoldi, ulgurib olamiz. Подписка ni bosib qo'ying, like ham bosib qo'ying.